Avtomat yağ mahsulotlarini xarid qiling. 7889 raqamiga SMS qilib yuboring. Xabaringiz bor, Avtomat savdo belgisi o'zining ajoyib karvonini butun respublikamiz bo'ylab olib borayotgan edi. Aynan juda ham ko'p joylarda bo'ldik. Qashqadaryoda, vodiyda, Samarqandda, xullas ko'p joylarga bordi. Avtomat savdo belgisi mahsulotlarining yarmarkasi o'tkazildi. U yerdagi katta-katta dehqon bozorlarida, oziq-ovqat bozorlarida va biz aynan mana shu haqida bir lavha tayyorlaganmiz. Qashqadaryo viloyatiga bo'lgan safar haqida va aynan mana shu lavhani birgalikda tomosha qilamiz. Chunki u yerga bozorga tashrif buyurgan yurtdoshlarimiz o'sha yerni o'zida Avtomat savdo belgisi mahsulotlarini xarid qilib stikerni uchirib promo kod 7889 raqamiga yuborishgan va o'sha yerni o'zida ajoyib sovg'alarga ega bo'lishgan. Xullas, tomosha qilamiz. Marhamat. Qashqadaryo viloyatiga yo'lga chiqqan Amat brendi ostidagi shirinlik hamda oziq-ovqat mahsulotlarining karvoni Qarshi shahridagi Yerqo'rg'on dehqon bozoriga yetib keldi. Shu bozorning o'zida ushbu mahsulotlarning arzonlashtirilgan savdo yarmarkasi tashkil etildi. O'z navbatida bozor shu kuni Amat mahsulotlarini sotib oluvchi xaridorlar bilan to'ldi. Ularning bu qiziqishlardan sotuvchilarning qo'li-qo'liga tegmadi desa bo'ladi. Mahsulotlarni xarid qilgan ishtirokchilarning ba'zilari o'sha yerni o'zida promo kodni 7889 raqamiga yuborib, turli qimmatbaho sovg'alarga ham ega bo'lishdi. Tashkillashtirilgan yarmarka o'zida sovrinli mahsulotlarning egalariga televizor, telefon, planshet hamda dazmol kabi sovg'alar topshirildi. Yog'ni o'chirgan ekanlar yana bittasidan sovg'a chiqib qopti. Mana shu 12 ta yog'dan 12 ta sovg'a yetib ketsangiz kerak bo'lgan. Nima sovg'a? Tepalmi? Tepal choynagini yutib oldilar. Qarsak chalib qo'yasiz mana bu omadli oilaga. Shu bilan bir qatorda Amat brendi ostidagi shirinlik hamda oziq-ovqat mahsulotlarini ko'proq sotib olgan xaridorlar ham sovg'alardan bebahra qolishmadi. Yarmarka davomida qiziqarli o'yinlar ham o'tkazilib, xursandchilik va quvonch ulashildi. Eng qiziqarli dastur Bo'lamilik. Rahmat, tasanno. Hozir men Farog'atxon opamizga taklif etaman. Keling Farog'atxon opa. Mamatova Farog'at. 3 ta farzandning onasiman. Bugungi kunda tadbirkorman. Mash farzandlarimni ham qizlarimni oldimga olib tadbirkorlik qilyapmiz. Men bu kelin kuyindaylar salonida. Men ishdan kechki payt uyga borganimda har juma kunlari Zo'r TV kanalida boriga baraka ko'rsatuvini ko'rib, tomosha qilardim. O'zim ham shu mahsulotlaridan olib xarid qilardim. Zo'r TV kanalini tomosha qilib, hamma chiqayotgan insonlarni ko'rib, voy baxtli insonlar, men ham shu kunlarga yetarmikanman, shu kunlarda menga ham nasib qilarmikan, yo rostmikan, yo yolg'onmikan deb ichimdan, lekin bir ishonib, bir ishonmay o'ylab qo'yasdim-da. Ishdan qaytayotganimda Chirchiq bozoridan bitta Amat yog'idan oldim. 3 ta pechini oldim, xarid qilib uyga olib keldim, ertasiga jo'natdim. Zo'r TV kanalidan telefon bo'lib qoldi. Muzaffarjon bilan aloqaga chiqdik. Qaytdansiz dedi, Chirchiq shahridan, Amat yog'idan 3 ta pechini oldim dedim. Ko'rsatuvga kelasmi dedi. Xudo xohlasa dedim. Yaxshi, katta sovg'alarni olib qaytishlikni nasib ettirsin va boshqalarga ham tavsiya qilaman. Bu rost narsa ekan. Men ishonmagandim shu vaqtgacha. Men chindan endi ishondim. Bu haqiqat ekan bu. Toshkent viloyati Chirchiq shahridan hozir o'zingiz ko'rib bo'ldingiz. Assalomu alaykum. Qush kepsiz. Kimla kelishni topasiz bilan? Men bilan qudam, o'g'lim, singlim, kuyovim, qizim. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. O'zbek yaxshi gap bordi, qudachilik ming yilchilik, baraka topib, qudingiz bilan birga kelibsiz. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi. Chunki men eslamayman, borga baraka tarixda hali qudam bilan keldim deganlarni eslamadim. Balki bordir, o'tib ketgan bo'lsa agar. Xo'sh, o'yinimizni keyingi ishtirokchini aniqlab berishingiz kerak bo'ladi. Generator bizga taqdim etsanglar, tasodifiy raqamlar generatorini. Mana shu tugmachani bosib bering, Farog'atxon opa. Demak, 94 kodi bilan 796 26 80
Mana shu raqam egasiga biz qo'ng'iroq qilamiz. Ungacha esa men sizga o'yinimiz shartini tushuntirib o'taman. 24 ta tugbacha, 24 ta ketak va 24 ta sovg'amiz bor. Nechta desam shuncha ixtiyori tugbachani bosasiz, sovg'alar chiqib ketadi. To'xtamurod aka ham Otabek chiqishadi, sizga sovg'a taklif qilishadi. Agar olsangiz, o'yin to'xtaydi. Olmasdan oxirgacha keladigan bo'lsangiz, ikkita tugmacha qoladi. Bittasini tanlaysiz, shu tanlagan tugmachadagi sovg'a sizga bo'ladi. Qiynamasa, omad sizga yor bo'lsin. Farog'atxon opamizni qo'llab turinglar, raislar. Boshlanish ixtiyori. Rahmat, hurmat. Ikkita tugmachani bosing. Marhamat. Xohlagan ushbu tugmachangiz. Nigiraxon, keling, Nigiraxon qizimizga ham qarsaklar. $2 million so'mlik voucher chiqarib yuborishdan boshladingiz. Beshtasi birda, yo'q. Juda kattasi ko'tib ketib qoldi-ku. Beshta maishiy texnika edi. Sovg'a 5 million so'mlik voucher. Ikkita pulli va 5 tasi birda. Mana shu texnikani chiqarib yubordingiz. Sovg'alaringizni ko'rib turibsiz. Qimmatbaholari 20 million so'mlik voucher, 30 million so'mlik voucher, Labo avtomobili, Damas avtomobili hamda Onix avtomobilimiz bor. Ixtiyor yana 3 ta tugmacha opa. Aynan mana shu 3 ta chiqib ketgan sovg'ani ko'ramiz va ishtirokchimiz bilan bog'lanib, biz keyin ko'rsatuvimizda suhbatlashib olamiz. Marhamat. Kriyush mashinasi. Onix chiqib ketdi. Smartfon chiqib ketdi. Nafasni rostlab turing, ikkita boshda turdi, men ishtirokchi bilan gaplashib olay. Assalomu alaykum. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zo'r TV telekanali Boriga baraka teleshousi. Ismim Muzaffarbek Mirzabekov, tanishsak. Men Samarqand viloyat Narpay tumanidanman. Ismingiz? Zafar, Turayev Zafarjon. Xo'p, siz Amad savdo belgisidan nima mahsulot xarid qilgan edingiz? Yo'q, olgandim lapshalardan, pechenyalardan. Lapshalardan ham oldingiz? Ehe, oldin ko'rsatuvdi, endi biz lapsha chiqdi dedik. Qoyilman, lekin sizni ko'rsatuvga taklif qilamiz, kelasizsa. Aha, rahmat. Bo'ldi, kutamiz kelasi juma oqshomi, xudo xolasa. Rahmat, sog' bo'lingizlar. Rahmat. Ana tanish bo'ldik, Samarqanddan ekanlar. Ustoz, sovg'a chiqarib yubordik. Keling ustoz, keling Otabek. To'xtamadingiz azizim. Otabek Mirzaxonov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Otabek. Labbay ustoz. Keldingmi? Ha, shu yerda man. Bayramlaringiz bilan opacha, yaxshi keldingiz. Rahmat sizlarga ham. Sizda ham chiroyli bo'lganda bayram. Farog'atxonga o'xshagan baxtli odamlarni ko'rsam, xursand bo'lib ketaman. Yeah. Baxti bor odam chiqadi. Ha? Buyur, baxti bor odam chiqa oladi. Osonmas, bitta yoq, 3 ta pichinligi bu yerda. 5 yildan beri sinaymiz. Qarang. Bitta yoq, 3 ta pechinni yaptılar. Hop. Mana shuncha qarindoshlarni keptilar. Shu bitta yoq shularga yetibdi hammasiga. Qarang, agar 10 ta yoq olsalar to'y qilar ekanlar. Omadingizni bersin. Baxtingizni bersin. O'yin boshlanishidan men taklif beraman sizga. Men glavniy dallolman hozir. Ay, bosh dallol deydimi bozorda? Taklif beraymi yo? Men zo'r takliflar beraman lekin. Imo ishora qilsangiz ham mayli u yoqqa. 10 million beraman. To'xtatib qo'ya qolasiz bu yoki? O'ynab ko'ray. Maqsad endi menimcha baribir hamma men mashina yutib ketaman deb kela. To'g'rimi Farog'at aka, bir nima mashinami endi? Mashina yutaman. Ustoz aytgan 10 millionga o'yin to'xtamaydi ha baribir. O'ynab. Agar men boshqacharoq taklif bersam-chi, bir taklif berib ko'raymi yo o'yinmi hozir? O'ynay. Bitta kir yuvish mashinasi. Bitta tikuv mashinasi. Ular ham mashina. Bitta televizor. Ular ham mashina ekan. Ha, ular ham mashina, qara ikkita mashina. Bitta smartfon. Nima deysiz? Mana, yomon taklif bo'lmadi-ku.
Bir o'ylatib qo'yadigan taklif va Amat savdo belgisida mana shu aytib o'tilgan narsalar. Bo'ladi ikkita mashina. Siz bitta mashinaga keluvsiz, men ikkita mashina beraman. Men sal ojizlik qilib kam etimman-da o'zim. Nima qilamiz Farog ota bu? O'ynay. Mayli, bir o'ynab ko'ring. Zafarda o'ynab ko'ring. Xo'p. Ichkarda o'ynab turamiz. Omad. Davom etamiz. Yana ixtiyoriy 2 dona tugmacha. Yine han. Hava soğut geç. Notebook. Yaxşı. İkide yaxşı geterken biz. Gelin yani ikide tükme çanı basayım. Million so'mlik voucher chiqib ketdi. Shtasi birda maishiy texnika ham chiqib ketdi. Farog'atxon opa, yana bitta tugmachani bosing. Salfetka va nihoyat salfetka. Ehey, tillab turgan paytimda o'sha salfetka menga ham darkor edi. Aynan siz salfetka chiqarib yuborish. Bu juda ham yaxshi ko'rsatkich. Keling, yana bitta tugmacha bosamizmi? Nega aynan o'sha o'ylanib turib, bitta bos. Salfetka tepasida gurt bo'lsa kerak deysiz-da. Allohga tavakkal qildim. Nima ekan? Planshet. Kelinglar, bir televizyon koşup yedemem şu 10 milyon ge. Hey. Boşlandı. Kam etmedin mi Atabey? Ne dedi? 10 milyon ge bir televizyon koşup yedemem. Ooo zor taklif zor. Bu şuna koyun de Sinem, şuna koyun. Organiz, afganiz sizki. Koganı kop kötü uğradı, çıkanı çık kötü uğradı. Topla doğru. Ne dediysiniz? 10 milyonu alın, televizyonu oyge koyun, 10 milyonu hiç kimse koş etmeyin. Ha. Ya, kev oturup bir paylat. Bana koç etmiş. Yomal değil lan. Toshkent Muratlı Çırçık Şahır'dan Farog'at Xon opamız, ustaz taklif kıldılar. 10 milyon som hamda televizör. Razı buldular mı yok mu? Ustaz? Oyun. Oyun mu? Bunlaka tur müntülü reklamalar opaga tasar kılmaydı ustaz. Farog'at opa, o'zi bir boshqa chora taklif berib ko'raman. O'zi Chirchiqda kelin ko'ynay salonida faoliyatda, shunaqa bu. Tadbirkorlik. Endi hali ko'rsiz. Tikuv mashinasi kerak bo'ladimi bu yerda? Bor mashinalarimiz, 10 ta bor. Faqat 12 yo'qmidi? Mashina bersanglar, mashinamiz yo'q. 15 million so'm pul taklif qilaman Farog'at opa. Yomon taklif bo'lmadi. Zo'r taklif bo'ldi, to'g'rimi? Qarsagilardan bilinib turibdi. Yoniga endi mana tikuv mashinasi deb qo'ydim, bitta tikuv mashinasi ham mana. Ana. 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 Bo'ladimi opajon? Yo, o'yinmi? Endi shu tikuv mashinani qo'shib bergin deb iltimos qilmoqchi edim sendan. Sezdim-ku shuni, ustoz, sezdim-ku shuni. Bo'ladimi Farog'at opa, yo, o'yinmi? O'ynab ko'ray. Mayli. Biz ham o'ynashda davom etamiz. Lekin imkoniyatlar bor. Aha, bor, bor. Zo'r imkoniyatlar. Biz uzoqdan kuzatamiz buni. Bo'ldi, bo'ldi. Rahmat. Biz davom etamiz Farog'at Xon opa. Ixtiyoriy yana 3 ta tugmacha. Opamiz taklif qilingan sovg'alarga rozi bo'lmadilar, davom etamiz dedilar. 1 2 3. Chiqib ketadigan sovg'a. Skuter chiqib ketdi.
Ulardan keyin. Gugurt, gugurt chiqib ketdi. Qutingizdan xursand bo'lib ketdilar, qarang. Joni sog' bo'lsin. 3-chi sovg'a 15 million so'mlik voucher chiqib ketdi. Torsneti Farog'atxon opa, imkoniyatingiz umuman dahshat. Umuman dahshat. Gap so'z bo'lishi kerak. Bitta tugmachani bosing. Bir dona. Mana shu sovg'a ham chiqib ketadi. Uning orasida dallolarimiz sekin-asta kirib kelishyapti. iPhone 15 chiqib ketdi. Qo'shni hovlidan. Ustoz yaxshimisiz? Yaxshi keladi. Farog'at opa yaxshimisiz? Ayniqsa qudangizni xursand bo'lib o'tirganlarni qarang, ha, quda. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana bir pas o'ynaydingiz, o'ynadingiz. Endi sovg'a taklif qilsak bo'lar, tuzira bo'lsa, ha? 5 million pul. Bitta televizor. Bitta kir yuvish mashinasi. Bitta tikuv mashinasi. Ya yana bitta noutbuk ham. Oho! Smartfon ham qo'shdim. Mana yana. Bugun ustoz oilangizni ketarlarmi deyman menga. Bir tanti bo'lsam bo'ling shu bugun. Ha ha ha. Sizga yarashar, ustoz. Yarashar, yarashar. Qaytaraymi? Eslab qoldingizmi? Endi barakalla. Qaytarmang deganingizdan ma'lum o'ynayman demoqchisiz-da, ha, Farog'at opa. O'ynaysizmi? Ya bir taklif beraman. Hozir Muzaffar bey. Lappi. Gaplashganingizda haligi sotuvchilar bir oyda 10 million daromad qildi. Daromad do'konda. Qarang, bir oyda 10 million daromad qotgan ekan. Yarim soatda 15 millionga siz nega ko'nmayapsiz? Endi hozir bet ustoz ana mashinani ham o'ylab turibdilar-da opam, lekin hozir mana televizor, bitta tikuv mashinasini o'zi uchun Muzaffar bey. Bitta dona bosirlik keyin taklif beraman. Ha, rost mana. Bo'ldi, bo'ldi. Mana tikuv mashinasi ham juda ko'p eslanyapti bugun, shunga ehtiyot bo'lib turasizlar. Farog'atxon opa, ixtiyoriy 2 dona tugmachani bosing. Ixtiyoriy. Xohlaganingizni. Nigiraxon, marhamat. Ha. Marhamat. Tikuv mashinasi chiqib ketdi. Tikuv mashinasi va tropik tur. Sayohat chiqib ketdi. Sayohat qilish yaxshi ko'rasizmi o'zi? Yo'q. Men chirchiq yursam bo'ldi, o'sha tirishlik qildik. Taklif beraymi yo ustoz taklif berasizmi? Siz taklifingiz hozir o'xshamadi, men bitta taklif berib ko'ray bo'lmasam. Mayli, ye. Ha, maylimi Farog'at opa? Men taklifim yoqmayapti. Yoqmayapti siz taklifingiz. Qani men bitta taklif. Ha, beringchi. Shu 15 millionda turdik mana, 15 million so'm hali ham o'zini kuchida. Shu tikuv mashinasi dedik, shu tikuv mashinasi ham turibdi, xo'p. Yoniga bo'libdi bitta smartfon ham qo'shamiz. Bo'ladimi? 50 million pul bering, chiqib ketaman. Ha, otabe. Tark etaman. Siz kelinlar ko'ynak kiydirasiz, bilsam bizni ham kiydirib chiqib ketasiz kelinga. Otabe. Otabe, 50 millionga maydan bormi? Yo'q, menda unaqa maydan. Menda ham yo'q. Ozgina o'yning Farog'at opa, bir ko'raylik. Ha, 50. Yo'q, 50 milliondagi nafasim qaytib ketdi. Quda, bu quda bilan qanaqa yashayapsiz? Opajon, ixtiyoriy bir dona tugmacha. Marhamat. million so'mlik voucher chiqib ketdi. Televizor 3 million so'mlik voucher, 20 million so'mlik voucher. Labo hamda Damas avtomobilimiz bor. 5 ta sovg'amiz bor. Farog'at opa, men Damas zavod qilib turaveraymi opa? Trekkerda. Trekker. Ustoz, trekker qayerda edi bizda? Maniki-yu, ko'chada. Ustoz, bu yoqqacha kirib kelinglar. Studiyagacha. Sizlar taklif berasizlarmi biron bir narsa, ustoz? Ikkalamiz anu nimasini yo'qotib qo'ygan odamlarga o'xshab, yo'qotyapmiz, bu yoqqa qotyapmiz. Men hech narsamni yo'qotib qo'yganim yo'q, taklifni
Kurun taklifimi yo'qot qo'ydim deng. Nima taklif berasan? Boyagimi? Shuncha taklif berdim, qabul qilmadingiz. Men yana bir marta aytaman. 5 million 1. Triyuş makinesi 2. Tikuv makine 3. Televizor 4. Notebook 5. Oo! Smartfon 6. Ey abi. Bozorni berdingiz. Bozorni berdingiz. Ama pulli narsalar. Oyin. Obajon, haligi boshdagi betga kelishdi o'zi baxtiga hammasi yolg'on ekan. Ya endi avvalo omadingizni bersin. Bugun nima nasib qilganmiz yutib keting. Biz bundan faqat xursand bo'lamiz. Mayli, omadingizni sinab ko'ring. Albatta, bu ham bitta imkoniyat. Marhamat, biz hech qachon halol bermaymiz, opajon. Yo, omadingiz sinang, yuting. Yuting. Rahmat. Demak, o'zim olib beraman. Opajon, o'zingiz yo'qgan demang. Farog'at xon opamiz dallollarimizdan ancha qiynab qo'yaptilar. Hech ham rozi bo'lmayaptilar. Sababi imkoniyatlari juda ham yaxshi opajon. Chunki bizda ikkita mashina turibdi. 20 million so'mlik voucher, 3 million so'mlik voucher hamda televizor turibdi. Biz davom etamiz. Taklif bering Farog'atga. Bo'l-bo'l orqangizda jam turaman bo'lmasa. Men taklif bermayman. Ha. Ha, bitta narsa aytib qo'yaman. Hop, ayting. Omad shunaqa narsa. Bir kelsa ketma ket keladi. Bir ketsa ketma ket keladi. Kino bor, omad hamisha kelavermaydi. Ana. Hop, tushunarli. Opajon, bir dona tugmacha. 20 gram qulg'ula soldingiz ustoz. Ha, qani singlim. 20 million so'mlik voucher. Ya otabey bugun dadilsiz. Ana chiqib ketgan 20 millionni bersam ham o'ynaysizmi? Yana 30 ming qo'shing shunga. Knopkalar mana. 20 million yana 30 ming so'm demoqchimisiz yo? Shunaqami? 20 millionga plus yana 30 million. Ha, men matematikani yaxshi o'qimaganman-da. O'zi bitta kelin ko'ynay nech bir turadi opa? Sizlarda? 1 milyondan 3 milyongacha. Ne hisoblasam 17 ta keling, 17 ta odamni baxtli qilsa bo'lar ekan. Qarang, 50 millionga. Ha, matematikani yaxshi bilmasangiz-ku. Ha, endi kalla kerakli paytda kalla ishlab ketadi. O'zingizga qolganda. Qarog'ida biz bilan suhbatimiz, savdamiz pishadiganga o'xshab turibdi. Sababi siz ham tushungan inson. Mayli, 20 million unaqa tikuv mashina maydalashmaymiz. Ana shu plus minusini olib tashlaymizda men sizga bitta taklif beraman, zo'r taklif beraman. 30 million so'm taklif beraman mana shu joyiga. Ha, boya gapni bekorga aytmadim otabek. Ha. Bir o'yinda shunaqa bo'ldi. 2 million so'm. Ha, ikkita mashina. Aha. 65 million beramiz sizga, o'ynayman dedi. Keyin 2 millionni naqd olib ketdi. Lekin bu 30 million ham naqd. Men boshqacharoq taklif beraman agar xohlasangiz. Bo'lmasam indamayman. 5 tasi birda beraman, 1. Oh. Yana 10 million qo'shib beraman. Oh. Qani. Men mana shu joyga Jen Sevet bilan bitta gaplashay. Qanaqa taklif bo'lyapti hozir? O'yinimiz ketdi. Kim taklif zo'r demoqchimisiz? Assalomu alaykum. Oh, bugun qip qizil bo'lib kelibsiz-ku. Qizil ko'ylagim seniki emas. Assalomu alaykum. Hozir shu zo'r taklif bo'ldi. Agarda televizorda qolsangiz nima bo'ladi? Ha, ala. Bizda 3 million ham bor. Shuncha olganingiz. Farog'at opa, bu opa bu o'yinni o'ylab topganlardan ham yaxshi tushunadi. Siz olganingiz ham yaxshi, 40 milliondan ko'p bo'ldi. Mana, gap bo'lishi mumkin emas. Baraka. Qaysi biriga? 5 ta. Demak, 5 tasi birda hamda 10 million so'mga rozi bo'ldingiz. O'yin to'xtadi. Tabriklaymiz. Ustoz, ustozligingiz bor, ustasiz, ustasiz. Tanlov sizniki edi. Otabek Mirzaxolov sizga 30 million taklif qildi. To'xtamurod aka ustoz 5 tasi birda mana texnika hamda 10 million so'm taklif qildilar. Siz aynan ustozning takliflariga rozi bo'ldingiz. O'yin to'xtadi, oxiriga yetkazib qo'yamiz. Nima yetgan bo'larsiz, hozir bilamiz.
Farog'atxon opa, agar sir bo'lmasa, oxirida bosaman degan tugmachingiz bormi, qaysi biridir? O'shani bosib qo'ying opa. Birinchi. Ha, bosib qo'ying o'shani. Nechta? Yo'q, oxirida bosaman deganingiz. Agar qos oxirigacha kelsam shuni bosaman degan niyat qilib qo'yganingiz. Mana shu tugmacha ekan. Mana shu sovg'a turadi shu yerda. Shu yerda turadi. Şimdi köreylik Farog'at opa. O'ynash kerak edi-da shu mashina sizniki bo'lardi. Ha, o'zim mashina yetardi. Ustoz, shu yerda turing. Yerga takliflaringizga javob bering. Odamlar oldida. Bu mashina yuradigan mashinami yo'qmi? Ye. Damazda o'zim tashab kelardim-a. Qo'y. Nima borligini bilasizmi o'zi? Yo, bitta ko'raymi-kin? Ya, ya, endi otabey, oldingi safar. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Jam turam. Xo'p. Bizda 4 ta sovg'amiz qolgan: televizor, 3 million so'mlik voucher, Labo hamda Damas avtomobili. Bitta tugmachani bosasiz. Otabek. Yo, men bu yoqqa o'tib turmoqchiman, xolos. O, yoniga egasi bor. Nima chiqib ketadi? Damas. Televizor, 3 million so'mlik voucher hamda Labo qoldi. Otabek. Ustozni ko'rmadilaringmi bo'ladi 5 minutdan keyin. Men seriyozni aytayapman. Ustoz. Bejanadan ko'rdik. Ya, so'ramadingiz-da otabek oldi. Jismoniy tarbiyadan 100 metrga necha sekund yugurardingiz-da? Hozir bu ochilgandan keyin aniq dunyo rekordi bo'ladi. Kanadadan chegarasi ketib oladi. 2 marta yangilanadi dunyo rekordi. Birinchi ustoz o'tganlarida, keyin orqadan Farog'at opa qulab ketganlarida. Opa, yana bitta tugmacha. Mana shu sovg'am chiqib ketar. Diqqat. Shu yosh katta odamga sizni rahmingiz kelsin, hech kim rahmi kelmasa ham, senlar menga qarang. Bir juda bir toshbahar qiz ekansiz. Bo'lmayim, hali turmushga chiqmagansiz-da shuning uchun. Ustoz, keting deyapman men sizga, keting. Yo, bekinadan joy bor bu yerda. Hali sen ham qiydama endi. Yuragingiz siqilib ketdimi, ustoz? Labo! Televizorlar 3 million so'mlik voucher qolardi agar davom etganimizda opa. Va siz o'sha tugmachani bosib qo'yganingiz. Ha, boy aytdimi, bir kelsa shunaqa bo'ladi deb. Sizni bilganingiz bilgan. Aysizlar! Toshkent viloyati Chirchiq shahridan tadbirkor opamiz, Farog'atxon opamiz ustoz taklif qilgan 5tasi birda maishiy texnika to'plami hamda 10 million so'm olib o'yinni to'xtatdilar. Agar to'xtatmasdan oxirigacha kelganlarda 2ta sovg'amiz qolgan edi. Televizor hamda 3 million so'mlik voucher. Siz oxirida mana shuni bosgan bo'lardim, tugmachani bosib qo'ysiz. Uni men olib qo'ygan edim. Va Farog'atxon opamiz bugun o'yinimizda mana shu sovg'a egasi bo'lardilar. Bu yerda esa 3 million so'mlik voucherimiz qolar edi. Farog'at opa, biz sizga faqat yaxshilik ravo ko'ramiz biz. Opajon, tabriklaymiz, bayramlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Haqiqatda shuncha odamlarning ichidan kelib yetdi o'ynab, shuncha sovg'alar. Men sizga nima desam, mana buyursin. Gap yo'q, gap yo'q. Buyursin. Buyursin, bayramlar muborak bo'lsin. Rahmat sizlarga. Damasdan borib qo'yardim lekin. Ha, shundog'iga ham borib qo'yavering. Bo'ldi, gap bo'lishi mumkin. Biz xizmatda opajon. Farog'atxon opa, tabriklaymiz. Buyursin, yutuqlaringiz yaxshiligiga xizmat qilsin. Qarang, bitta amal savdo belgisidan yog' hamda 3tagina pechini olgan edingiz. Omad shu joygacha keldingiz, sovg'alarga ega bo'ldingiz. Yaqinlaringizga salom tabrigingiz bo'lsa, opajon, mana shu yerda kameramiz turibdi, bemalol yo'lashingiz mumkin. Meni ko'rib turgan, tanigan, bilganlarga hammaligiga salom. Opalarim, akalarim, ukalarim, kenaylarim, kelinlarim, jigarlarim, musofirda yurgan jigarlarimga hammaligiga salom. Qudalarim, kuyovlarim, kelinlarim, navaralarim hammaligiga salom. Gapchi dugonalarimga hammaligiga salom. Kelin salom yaxshi ketdingiz. Farog'atxon opa, mana necha yildan beri tadbirkorlik qilayotgan bo'lsangiz, nechta yoshlarni baxtli qilgansiz-da, ularni hayotdagi unutilmas oqshomiga kiyim bergansiz. Son sanog'i yo'q. Aytaman-u, o'shalar hammasiga umumiy qilib salom deb qo'ysangiz ham bo'ladi. Bir
5-6 bin vardır eğer ona kop olmasa. Kop. O'shalarga ham salom, baxtli. 10 yildan beri sizga. 10 yildan beri. Yehey! 10 yil bo'ldi. 10 yildan beri. Hamma kelinlarimizni go'zal malikaga aylantirib chiqaramiz. Joning sog' bo'lsin. Tashrifingiz uchun, ishtirokingiz uchun rahmat. Bo'ldimi? Boshqa Amad savdo belgisida ishlarsa olmaysizmi? Nega? Har doim olib yuribman. Nega? Har doim. Bundan keyin ham Xudo xolasa mashina olguncha qilaveraman. Qancha ham chiqqandan keyin ham yana kelaveraman. Bo'ldi, sizni kutamiz Xudo xolasa. Mashina ichiga berib turamiz. Bo'ldi, tirik olib ketadi. Xudo xolasa, rahmat. Qarsa yelaveringlar. Opajon sog' bo'ling. Mayli. Rahmat sizlarga. Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Zo'r TV telekanali Boriga baraka teleshousi, ismim Muzaffarbek, familiyam Mirzabekov. Tanishsak, ismingiz? Ismim Pardayev Zokir. Qashqadaryo viloyat, Koson. 441-26-12 raqamidan siz promo kod yuborganmidingiz 7889 raqamiga? Shunday, shunday. Nima javob keldi sizga, shuni aytvoring. Menga televizor yutib oldingiz Amaddan deb javob keldi. Ana, qaray. O'zi, agar sir bo'lmasa, nima xarid qilgan edingiz? Amad savdo belgisidan yog' va pechenye savdosi xarid qildik. Mana qaray, sizga televizor yutib oldingiz degan SMS keldi. Amad savdo belgisidan sizni tabriklaymiz. Televizor muborak bo'lsin. Bizni call centerdagi qizlarimiz, buxarlarimiz bog'lanishadi siz bilan va aynan sovg'ingizni televizorni olib ketish manzilini aytishadi. Rahmat. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Mana azizlar. Ko'rsatuvimiz davom etar ekan, men navbatdagi ishtirokchimizni taklif qilmoqchiman. Ular ham Amad savdo belgisidan mahsulot xarid qilganlar va bugun ishtirok etadilar. Bu ishtirokchimiz Buxoro viloyatidan, Shofirkon tumanidan, Otajonov Salohiddin. Keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xush kelibsiz. Rahmat, rahmat. Bayramlar muborak bo'lsin. O'zingizga ham. Salomat bo'ling. Tomoshabinlar uchun o'zingizni tanishtirsangiz. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Men Buxoro viloyati Shofirkon tumanidan Otajonov Saloh Sanoqulovichman. Kimlar kelishdiz siz bilan? Dadajonim, onajonim, tog'ajonim, ayolim. Ukalarim mana o'rtada turibdi, ukalarim, jiyanlarim. Qizim, bir dona qizim bor, bir dona qizim. Turib qo'y bitta. Bo'ldi. To'rt o'g'il, bitta qizim bor. To'rt o'g'il, bitta qizingiz. Baxtli bo'lishingiz iloyi. Rahmat. Aynan sizga o'xshab mahsulot xarid qilgan yurtdoshimiz borlar-da, Qashqadaryodan. Ular bilan hozir biz bog'landik. Shunda ikki og'iz gaplashsak, ular kichkina sovg'a yutib olganlar. Keyin siz ishtirokchini aniqlab berasiz, xo'pmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zo'r TV telekanali Boriga baraka teleshousi, ismim Muzaffarbek, familiyam Mirzabekov. Tanishsak. Qashqadaryo viloyati Qamash tumanidan Yo'ldosh Qodirjonman. Xo'p, siz Amad savdo belgisidan nima olgan edingiz? Yog'laridan, lapshalaridan, pechenyesidan. Raqamingiz 588. Sizga nima degan SMS keldi? Tabriklaymiz, Amad savdo brendidan smartfon yutib oldingiz deb SMS keldi. Ana, tabriklaymiz sizni. Smartfon yutib oldingiz. Aynan mana shu smartfonni muharrirlarimiz hozir sizga tushuntirishadi qayerdan olib ketishi. Rahmat, kattakon, salomat bo'ling. Xo'p, rahmat, xo'p. Mana azizlar, aynan Amad savdo belgisini hamma mahsulotlarda kichik-kichik sovg'alarimiz bor, yutib olishingiz mumkin. Shunday yuborsangiz, darhol SMS javob keladi. Xo'p, bizga Salohiddin aka keyin ko'rsatuvimizdan ishtirokchini aniqlab berishingiz kerak. Uning uchun hozir bizga generator taqdim etsa, tugmachani bosib berasiz. Xo'p. Shu tugmachani. Keyingi ko'rsatuvimizda ikkinchi ishtirokchining raqamlari 91 kodi bilan 680 83 84 hozir bog'lanishadi.
o'yinimiz shartini tushuntirib o'taman sizga. 24 ta tugmacha, 24 ta katak va 24 ta sovg'amiz bor. Nechta desam shuncha ixtiyoriy tugmachani bosasiz, u sovg'alar chiqib ketadi. Dasturimiz davomida sizni oldingizga ustoz To'xtamurod akam, Otabek Mirzaxolov kelishadi. Ular dallol bilasiz. Sizga sovg'a taklif qilishadi. Agar sovg'a yoqsa ma'qul kelsa olasiz. O'yin to'xtaydi. Olmasangiz o'yin davom etadi. Oxirgacha kelsak 2 dona tugmacha qoladi. Bittasini tanlaysiz, shu tanlagan tugmachadagi sovg'a sizniki bo'ladi, u chiqib ketmaydi. Qiynamas. Juda ham oson. Omad sizga yor bo'lsin. Rahmat. Qo'llab turinglar. Salohiddin akamizni. Boshlanishiga ixtiyoriy 3 tugmacha. Mana shu 3 sovg'a birinchi bo'lib chiqib ketyapti. O'yik tushib ketdi boshlanishiga. Boshlanishiga 10x bilan boshladik. 5tasi birda. Ey, voy, voy. Iltimos labo bilan damas qolsin deydi-yu. 5 million so'mlik voucher ham chiqib ketdi. Lekin qiymati arzonlarni qarab birortasini ham chiqarib yubormadingiz. Qiymatlari balalar chiqib ketdi. Xo'p, bizda aynan ishtirokchimiz bor ekanlar, tanishib olsak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zo'r TV telekanali boriga baraka teleshows, ismim Muzaffarbek, familiyam Mirzabekov. Tanishsak siz bilan. Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahridanman. Ismingiz? Sharaf. Tanishganimizdan xursandmiz. Amad savdo belgisidan nima xarid qilgan edingiz? Bir dona tuz xarid qildim. Ah! Bir dona! Voy! Sizni ko'rsatuvga taklif qilamiz. Kelasiz, juma kelasiz, xudo xolasa. Xo'p, rahmat. Bo'ldi. Rahmat. Salomat bo'ling, kuningiz xayrli bo'lsin, tuningiz tinch osuda. Keyingi jumada ko'rishamiz. Sog' bo'ling, rahmat. Rahmat. Ishtirokchimiz Salohiddin aka 12 chiqarardi, lekin bundan kecha xafa emaslar, sababi Damas bilan lab o'tiribdi, o'yinimiz boshqa emasmi? Amad savdo belgisi. Oke, ixtiyoring 3 ta tugmacha. Nigina xon. Gugurt. Televizor ekan. Skuter. Pam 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 pam. Bizda yana bitta yurtdoshimiz borlar, aynan mahsulotdan promo kod yuborganlar va ularga kichik sovg'alardan biri chiqqan. Studiyamizda ham bir inson o'tirdilar. Birozdan so'ng aytaman, ular bir emas, 3 sovg'a chiqdi dedilar. 3 sovg'a, hozir ular bilan gaplashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zo'r TV telekanali boriga baraka teleshousi, ismim Muzaffarbek, familiyam Mirzabekov, tanishsak. Man Faxriyev Shuhrat, Qashqadaryo viloyati, Qarshi tumanidan, Uzunzor mahallasidan bo'laman. Salomat bo'ling. Xo'sh, siz Amad savdo belgisidan mahsulot xarid qilib, promo kodni 7889 raqamiga yuboruvdingiz. Yuboruvdim. Sizga nima javob keldi? Menga bir dona televizor, keyin tepal, keyin yana bitta televizor yetib oldim. Yehe! İşte, ne işte mahsulat alıyordunuz? Ben Amad Sağda Belgistan yağlar, keyin peçenli ve vafliler alıyordum. Ne işte, bir 10-15'te alıyordunuz? Bir blok yok, keyin peçenli vafliler alıyordum. Ha, tüşünerli. Demek bir kutu yağ agansız, peçeniler, mayda çiğdiler ve karabiski bana iki de televizörüm hem de tifal çıktırdı. Neyse ki elektrik çayını. Telefon rakamı sizi. Alo. Şimdi telefon rakam şu. Ha, tüşünerli.
Rahmat kattakon. Raqamingiz ekranda ko'rinib turibdi. Rahmat, omad sizga yor bo'lsin. Aziz yurtdoshlar, hurmatli rejissyorlar, esinglarda bo'lsa, o'tgan ko'rsatuvda men bu yerda traktorchi do'stimiz ishtirok etgan edilar. Traktorchi ilmiy tili bor o'zini nima deyiladi deganimda studiyamizdagi opajonimiz mexanizator deb to'g'ri javob taqdim etgan edilar. Va ularga men Amad Savdo belgisidan bir dunyo tez pishirgan lapsha beruvdim, ha? Xotiram adashtirmasa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz tomoshabinlar. Uchta sovg'a chiqdi dedingiz-a, nima chiqdi? Hozir mana shu studiyada o'tirib, reklama vaqti men sikrlarda o'chirib, shosha-shosha anaqa jo'natgandim. Ikkita tifal, bitta utki oldim. Hali sikrlarim yarmi turibdi. Ha, yarmi turibdi hali. Ha, ayollar. Chaq sochi bo'lasiz. Demak, ikkita elektr choydi bilan bitta dazmol. Da. Qo'yilman. Rahmat. Salomat bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat kattakon. Salomat bo'ling. Ketganim chiqdi. Sizdan nima chiqdi? Men ham hozir bitta stikerni o'chirgan edim, pechinanikini tifal chiqdi. Ey, elektr choydi. Yehey! Ha, opajon, men sizga hozir dazmolingizni berib turaydi. Sizga dazmolingizni berib turaydi. Elektr choyingizni ham albatta beramiz. Efirdan keyin sizni sovg'ingizni biz butun beramiz. Gapsiz bo'lishingiz. Qarang, shu yerda o'tirib o'chirib yubordilar. Qarabsizki, mana dazmol bilan ikkita elektr choyli. Ofarin. Biz davom etamiz. Okay, ixtiyoriy ikkita tugmacha. Niginaxon. Smartfon chiqib ketdi. $20 million so'mlik voucher ham chiqib ketdi. Yaxshi ketamiz. Juda ham yaxshi. Salfetka $2 million so'mlik voucher, planshet kirib yuvish mashinasi $3 million so'mlik voucher, havo sovutgich kirib yuvish mashinasi notebook. Aha, uchtasi birda. $10 million so'mlik voucher. Kelinglar, kelinglar. Aysar. Ekraningizdagi QR kodni skaner qilsanglar, televizor yutolishingiz mumkin Zo'r TV telekanalidan. Bu sizga sovg'a bo'ladi. Salomdagi yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Birinchi udarda 12 turib qo'yibdiz. Iyih, dedim, keyin yaxshi. Bitta skuter. Nevarachaga. $5 million pul. Nima bo'ldi aka? Damas bor-ku. Damas qancha bor-ku? Bo'pti, bitta planshet ham qo'yishdim aka. Nima bo'ladi? Bitta o'ynaymiz. Bitta o'ynaymiz. Bo'ldi, o'ynasinlar. O'ynasinlarga yoki o'ylab ko'ring. O'ynaymiz, o'ynaymiz, o'ynaymiz. Siz taklif bermaysizmi? Yo'q, yo'q, zo'r o'ynaydigan aka. Ha, bo'ldi, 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 bo'ldi. Xo'p. Ko'raylik. Davom etamiz. Ixtiyor yana 2 dona tugmacha. Niginaxon. $10 million so'mlik voucher chiqib ketdi. $15 million so'mlik voucher. Yehey. Bir dona tugmachani bosingchi. Bu safar pul chiqib ketmasa kerak. Salfetka. Hey, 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 hurmatli tadbirkorlar, hey, hey. Hurmatli tadbirkorlar, sizni ham do'koningizda Amad savdo belgisi mahsulotlarini bo'lish xohlasangiz, qo'ng'iroq qiling call centrimizga 95 kodi bilan 908-20-20 raqamlari aynan mana shu mahsulotlarni o'zida kichkinagina do'kon bir oyda $10 million so'm daromad qilayotgan ekan. Demak, mahsulot qancha ko'p bo'lsa, daromadingiz ham shuncha yaxshi bo'ladi. Call center bilan bog'laning, hamkorlikni taklif qiling. Biz esa albatta sizga javob beramiz va siz bilan hamkorlikni yo'lga qo'yamiz. Demak, 95 kodi bilan 908-20-20 bu call centrimizni telefon raqami. Ustoz, bitta do'kon ham ochamiz shekilliga ekanamiz-a. Avval 20 million, savdo 20 millionga chiqsin. Ha, shunda bo'lmasa hozir urushib qolishimiz mumkin. 5 million mensib yapsizlar-da endi. Yana bir dona tugmacha. Marhamat, nigiron. Bitta bittalab Damazga yetib olamiz shekilliga, Salohiddin aka. Qoldiramiz Damaz. Tropik tur sayohati chiqib ketdi. Yana bitta tugmacha. Ustoz bejo turdilar o'rinlarda. Salohiddinga ehtiyot bo'lasiz. Shunaqa turgan paytlarda aldab qo'yadilar ustoz. Ancha yillik tajribalari bor.
Notebook çıkıp etti. Keli, keli ustaz. Bana ben kelişleri cüdeyim hafli keliş kısablanadı. Mutta, pazar körgen gitki o siz. Ben oğul böyle yaptı etmem. 15 milyon. Den gelin sizge. Kulatacayın. 15 milyon. 15 bin demedim. Ki hali gafiz demez tutuyor dedi de. Demez tutmaken de talep etkedi bizim. Razı bulamıyor bunu bilmem. Götürdüm. Peki teklifem yok ama bom yaptı. Hüseyin için sizge 15 milyon da ama. Pul mu ya? Pul. Ne madiyiz? Hali bor ki. Hali bor. Ne mi var? Bitti yine elik. Hop, keyin munosabatlar yetmasligi mumkin deb mayda bilan bordi bizda. Sahiyki. Sahiyam, sahiyam. Yuminan de sahar. To'g'ri, to'g'ri. Alija qolgan nota bekiga qo'shadilar. Yo, men shunchaki eshitgani kelyotdim. Meni sraz rasxodga tiqib qo'yasiz. O'z pensiyaga ishlaydi-yu. Men nafaqaga ishlayman. Ne oldu Zalak'ın neki? 15 milyon. 15 milyon. Bitti oynayalım. Ne? Bitti oynayalım. Ya bitti oynasınlar şu adam. Mel, mel, mel. Hadi. Devam etmemiz. Devam etmemiz sizler. Bukhara olaydıran teşkilatı geliştirakçımız. Zalak'ın neki? İhtiyari yine iki de tükübeçi. Merhamet Nigina Han. Çıkıp yeterliyen savganı. Tamaşabilerimiz için korsatsayız. 3000 so'mlik voucher. Siz faqat pulingizni chiqara ekansiz. Tikuv mashinasi ham chiqib ketdi. Ha, otavecha boshqa. Yo'q, men shunchaki bir yaqinroqdan ko'raychi, nimalar qolgan ekan deb. Damas bilan lab o'tir. Salohiddinga nima qilamiz? O'ynaysizmi yo gaplashaylikmi? Aka bir taklif beraylikmi? Gaplashaylik, siz bilan gaplashaman deb keldim. Yo, bo'lmas aka. Men alimda qarab tur turishingizdan hech narsani olmayman, oxirgacha o'ynayman deydigandek taassurot paydo bo'ldi-da aka. Akajon, xo'sh. Yomon emas, lekin hali sovg'alarimiz juda ham ko'p ekan. Shu ustoz nimalar berdiz hozirsiz? Nima taklif berdiz? Men 15 milyon berdim, pul berdim. 15 milyon. Endi boydan bir pulni chiqaryapsiz, pul kerak emasmi deyman. Salohiddinga pul hozir hammaga kerak shekilli. Kerak, kerak. Kerak. Ko'p kerakmi? Xo'p, ana shu 15 million pul taklif o'z kuchida ekan. Nima deysiz? Qo'shish kerak, uni Damas, Labo, 30 million. Aha, endi ana 2 milyon planşetler hem şetti de. Az bundan alını kurduysa Farag'a topu ben. Ben maşinedeki damazı yutamadım dedi. Lekin televizör bulup çıktı ahırda. Ustaz kaytenge yordam bergen bu. Yo yo, yani gözler bilip durdular ya. Haa, onu bilerler ha. Haa, bilip durdular. Bize kota narsı yetmezlikimiz diyen bilip durdular. Haa, onu hem siz durdular. Ya, yani bir 10 dakikadan ki hiç narsı yetmezlikimiz diyen bilip durdular. Oynam korasın bakacağım. Merhamet bu mesela, ben şiit tuturum ben. İhtiyarı bitti tükümeçe. Nigina Han, merhamet, bana şu soğuğanı hem çıkarı yuvarı yaptılar. İki milyon sümlük voucher çıkıp etti. Planşet, hava soğut güç, kiri yürüyüş maşinası. 3'te 0'da maişi texnik, iPhone 15, 30 milyon sumlik voucher, Labo, hamda Damas avtomobilimiz bor. İmkanatsiz yaxshi, bitti tugmacha, Salohiddin aka. Marhamat. Otuz milyon sumlik voucher chiqarib yubordilar. Bo'ldi, pulligi qolmadi endi. Hamma pulni chiqarib yubordilar amallab, amallab. Yana bir dona tugmacha. Labo chiqib ketdi. Damas turibdi. Bitta skuter. O. Juda zarur sizga. Bitta smartfon. Kir yuvish mashinasi uyga. Hoş. Bitta notebook, to'rtta narsa.
hammasi kerakli narsalarni aytdim. Nimalarda? Skuter, skuter, smartfon, smartfon, kriyush mashinasi, kriyush mashinasi, noutbuk, noutbuk. Yomon taklif bo'lmadi. Barakat siz nima dedingiz Salohiddin aka shunda? Shu gaplarga o'ynab ko'ramiz. O'ynab ko'raman dedingiz. Shu odam o'ynab ko'rsin. Bir minut aka, keling. Aka, to'g'ri Damas turibdi. iPhone bor, hammasi yaxshi. Otaxonda biroz jahli chiqib turibdi hozir. Men bir narsa qilib amallab sal ko'paytiraman. Kelishalamizmi yo'qmi aka? Kelishamiz. Agar hozir sizni ko'ndirmasa meni urat top chiqib orqaga shu masalada. Kelishamiz nima? Ko'p qo'shish kerakmi, ozgina qo'shish kerakmi? Shuni bilsam bo'ldi, o'ylanib turaman. Siz bosqinchi. Deb chillashmanglar. Ha, mumkin emasmi? Mumkin emas. Bo'ldi, bo'ldi. Men kalta yemay iltimos, kelishsangiz ham otaxon bilan kelishing. Xo'p, xo'p. Men Andijonga ketishim ham bor-da. Ha, men to'tdan aytdim, o'ynayman desa. Marhamat. Davom etamiz. Bizda 6 tagina sovg'amiz qoldi. Bir dona tugbachani bosing. Marhamat, Nigiraxon. Otabek. Nigina xonam bo'lami? Oz ko'rgan odamlar Nigina bir pas temir qoptimidi? Salonga borib sochini qildirib ketdimmi, kestirib ketdi. Yo, agar Nigina xonning o'rniga chiqqan bo'lsang bir pas ushlab tur. Ha, Niginaga o'xshabmi? Planset. Başta qamdi ustoz. Taklif berasizmi? Ey, men hali Niginaga xayolim ketib qoldi. Hey. Gapni endi o'g'il bolasini aytaman aka. Keling, Salohiddinga qo'lni bering. 10 million pul bitta skuter. Boring ana shu narsa nevaraga rasa kerak bo'ladi. Bitta noutbuk ham qo'shdim. Qalay bo'ldi? Qayerga ketdingiz usta? Niginaning o'rni band. Qayerga ketdingiz? Lapsha ko'tarib kelyapsiz. Ikkita lapsha ham bormi? Aka, 10 million bitta skuter, bitta noutbuk, ikkita lapshasi bilan. Men qara, men qarashma, shoshma, shoshma. A, u mengami? Men ikkalamizga. Ya, shuni baham ko'raylik, keyin gaplashamiz bu odam bilan. Aka. Yo, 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 yo. Aka. Yo dedim. Otabek, yur. Salohiddin aka. Eslab qoling mana shu qarashimni Salohiddin aka. Yana bitta tugmacha. Ali, Niginaligim esimda yo'q. Shu qizil nonni yarimta qilmoqchimisiz? Xo'p, qani edi. Qizil yon turibdi. Havosi o'tkech. Bitta tugmachani bosing. Davom etamiz. Imkoniyati zo'r. Dalolani chaqiraymi yo? Chaqiring. Chaqiring-a. Ustoz, Otabek kelinglar. Sizlar so'rayaptilar. Endi. Ustoz olib kirgan lapsha bilan chalqib qopmizda biz ham orqada ozgina. Kemazali ekan. Ha, juda ajoyib. Bizga ham elektr choynak chiqdi. Qachon berasizlar? Ha, o'chirib yubordim, menga chiqdi. Endi bunday. Tavakkal qilmoqchimisiz yo sovg'a taklif qilaylikmi? Niyat qilganman Damas olib ketaman deb. Ha? Damas olib ketaman deb niyat qilganman, taklif qilib ko'ring. Nima deganingiz? Taklif yaxshi bo'lsa niyatni o'zgartiraveraman deng. Menga qarang. Siz aytganingiz har doim bo'lmaydi. Biz aytganimiz bo'lishi mumkin. Men 5 tasi birdan taklif qilaman sizga. Zo'rini. Nima deysiz? Agar xohlasangiz menda boshqacharoq taklif bor, endi ustoz uzr, sizdan sakrab o'tmoqchi emasman. Lekin bir taklif berib ko'rsam, mayli Salohiddin aka.
bitta taklif eshitinga kelib, keling, besh oling. Oldin bir televizor ham bergan ekan men aka. To'g'rimi? Bo'l, uni u televizor o'zingizga. Yana bir marta aytaman. Bitta taklif 20 million so'm pul. Bo'ldi. 5 tasi birda. Yo'q, 5 tasi birda bo'lsa ustoz bilan gaplashishingiz kerak. Bizniki pul 20 million pul. Qo'shing. Qo'shalmayman aka. Qo'shing. O'ylab ko'ring yaxshilab. Otaxon lekin bir deganda aldab qo'yish mumkin shu narsaga ehtiyot bo'lasiz. Barakami 20 millionga. Noutbuk qo'shing. Yo'q. Bitta qizim. Bunda. Bitta qizim bor, noutbuk qo'shing. Hozir qarab turing, bitta bo'lsangiz damas dirs chiqib ketsa aka. İkalamız 20 million emas, 2 millionlar atrofida gaplashib turgan bo'lamiz. Bitta bo'lsa-man kir yuvish mashinasi chiqib ketsa 50 million berasiz. U ham bo'lishi mumkin. Ta'olaman. Mard, lekin damas chiqib ket. Bir xolasiz, jensovetdan bir maslahat so'rayman opadan. Aynan shu joyida deb gaplashib kelaymi? Nima deydi? Oling deydilar shu. Bilamanli. Nima qilamiz akajon? Bitta noutbuk qo'shing. Nimaga qo'shish kerak noutbukka? 20 million. 20 million. Pulga shunaqa narsa aralashdi bo'lar ekanmi? Bitta omadingizni sinab ko'ring, xolasiz. Xolasiz 20 million pul shu yerda to'xtatamiz. Noutbuk qo'shing. Yo'q, qo'shib bera olmayman akajon. Siz bu yerda bir kishi qo'shing deyapsiz, yetti to'rt kishi yo'q deyapsiz. Hozir sizning gapingiz bu qulog'imdan, ularni gapi bu qulog'imdan, miyada o'rtada orientir bo'lib to'g'ri javoblar chiqyapti bu yerda akajon. Xo'sh, savdolar pishmadimi? Bitta navod bitqishin. Yo'q. 20 million. O'yin. O'yin ekan. O'yin, davom etamiz. 20 million yaxshi taklif bo'ldi. Siz hurmatsiz, cheksiz. Dey sizniki undan. Buxoroga maqtaganman sizni. Akajon. Yana chiqishini ko'raman deb kelganman. Gap bo'lishi mumkin emas. Bo'pti, noutbuk emas, bitta smartfon qo'shib beraman 20 millionning ustiga. Bir dona qizim bor, bitta noutbuk qo'shing. Bir dona qiz, to'rtta o'g'il, bir dona qizim bor. Bitta noutbuk qo'shing. Men aytdim 20 million, bitta smartfon dedim. Ana. A berar ekan-ku. Beraldi. Nima deysiz? Noutbuk bering, noutbuk. Barakami? Yana bir aylanib kelayman. Pishmadi. Keyin qiynalib qolmang dedi bu ham. Pishmadi. Diqqat qilamiz azizlar. Bizda 3 ta sovg'a qolgan. Kirish mashinasi iPhone 15 hamda Damas. Hozir Salohiddin aka aytganidek bitta tugmachani bosishingiz kerak, 2 ta sovg'amiz qoladi shunda. Marhamat. Yana o'zingiz bosib turing, to'xtab turing aka. Keling aka, Salohiddin aka. Men sizni Andijonda rasa maqtab yuribman aka. Siz meni Buxoroda. 20 million pul. Endi siz 4 ta o'g'lim, 1 ta qizim bor dedingiz. Meni akajon 2 ta o'g'lim, 4 ta qizim bor. 6 ta farzand. Rahmat. Sher farzandi kelamiz. Ikkalamiz ham. Endi sizni men tushunmasam boshqasi tushunmaydi akajon. Hozir bu yerda bitta kir mashina bilan ketishingiz ham mumkin-da. To'g'ri. Lekin mayli akajon. Sizni gapingiz ham bu yerda qolmas. 20 million shu bitta qiz uchun bitta noutbuk aka. Baraka. Baraka. Tabriklayman. Sog'om boray bo'lsin. Rahmat. Endi Salohiddin aka. Lekin akajon bitta narsa uzr. Shu narsani bitta qizim bor degani uchun men adduchi yuragidan chiqarib sizga berdim. Rahmat. Shu narsani sog' bo'ling, salomat bo'ling. Meni ham to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Salomat bo'ling. Salohiddin aka, o'zi oxirida mana shu tugmachani bosaman deb niyat qilib qo'yganmidingiz? O'sha tugmachani bosib qo'ying, aka. Mana shu sovg'a. Oxirida mana shu tugmachani bosarsiz agar hozir ko'nmaganingizda. Kirish mashinasi iPhone 15 hamda Damasimiz qolgan edi. Hozir bitta tugmachani bosasiz, ikkita sovg'amiz qoladi va o'sha bitta siz bosib qo'ygan sovg'a sizniki bo'lar edi. Agar Otabek Mirzaxolov taklif qilgan 20 million so'm hamda noutbukni olmaganingizda. Bitta tugmachani bossangiz, bitta sovg'a chiqib ketadi. Bitta sovg'a chiqib ketsa, ikkita sovg'a qolardi. Niginaxon, marhamat. Ikkita sovg'amiz qolar edi. Nima chiqib ketar ekan? Diqqat qilamiz.
nasip yeterdi. Salahattin Ege kim yürüyüşü başlasın iPhone 15? Assalamualaikum. Salahattin Ege. Aman bilir, yaşım bilir. Biz Anjandan salomat. iPhone 15 bilan kiruvchi mashinasi qolardi. Siz esa aynan mana shu tugmachani bosardim dedingiz. Zo'rta va telekanali boriga baraka kelishovsi har juma oqshomi jonli efirda uzatiladi va Buxorodan tashrif buyurgan ishtirokchimiz Salohiddin akam taklif qilgan Otabek Mirzaxolov tomonidan taklif etilgan 20 million so'm pul miqdori hamda notebook olib o'yinni to'xtatdilar. Agar to'xtatmaganlarda, aytgancha, ekrandagi QR kodni skaner qilib oling, Zo'r TV telekanalidan televizor tomoshangiz mumkin. Agar olmaganlarda, bugun o'yinimizda Salohiddin aka mana shu sovg'ani egasi bo'lardilar. iPhone 15. Bu yerda esa kir yuvish mashinasi qolardi. Qaray. Omad, omad va yana bir karra omad. Gap so'z bo'lishi mumkin emas, qarang. Tashrif uchun rahmat. Yaqinlarga salom tabrigingiz bo'lsa, faqat tez yo'l olsangiz, mana shu yerda kameramiz turib topa. Okay. Eng birinchi Qayrag'och mahallasidagi barcha qishloqdoshlarimga, Arabcha qishlog'i aholisiga, ikkita farzandim harbiy xizmatda. Qayerda xizmat qilyapti? Buxoro viloyatida. Buxoroda. O'sha harbiy bo'lim 522-22 SCR batalyon komandirlariga. Hasan Husanmasmi? 2-1. Yo'q. Ikkita o'g'lim deganingizga. 2-1 guruhga, o'sha ikkita o'g'limga Anvarjon, Samoqdinjon. Ikkita o'g'limga. Ishxonam Shohurkon tuman sanitariya bo'limiga osoyishtalik markazi. Joningiz sog' bo'lsin. Xodimlarga, barchasiga, yaqinlarimga, bitta singlim shu kun ikkita farzandli bo'ldi. Qo'shaloq. Ishxonam boshlig'imiz Muhiddinov Ixtiyor Baxtiyorovichga, ustozlarim Yorqulov Husniddin Kamolovichga, Komilov Toja Aslonovichga, o'rtoqlarim Bahodir, Rustam, G'ayrat jo'ralarimga. Ko'p yillayman Samanya. Hamma siz taniganlarga. Muzaffar aka, shu telefon bo'lgandan boshlab Farg'ona viloyati, Namangan, Sirdaryodan ko'p telefon bo'ldi shularga. Hamma siz taniganlik savdochi Samat akamga. Va boshqalarga. Meni ayta olmay qo'yganlarimdan uzr. Birinchi savolim, aka, rostdan siz chaqirishdimi yo aldashdimi deysizmi? Ha, ko'p marta. Ko'p marta. Hammaga rostdan nima tashadiz, nechta tashadiz shu savol faqat. Eng kerakli savol. Tashrif uchun rahmat. Buyursin sovg'alar. Yaxshilik ishlating. Rahmat. Qarsigilar belar. Aizar Zo'r TV telekanali boriga baraka kelishovsi biz davom etamiz. Bizda bir kichik lavhamiz bor. Tomosha qilaylik, keyin qaytamiz studiyaga. Men Qurbon va Yayra Samarqand viloyatida boriga baraka ko'rsatildi, ishtirok etdim va kirmoshina bilan televizor yutib oldim. Boriga baraka ko'rsatildi, haqiqiy o'yin ekan. O'yinanglar, yutinglar. Boriga baraka ko'rsatuvda televizor bilan nega to'g'ri pech yutgan edik. Mana shu narsa uchun keldik. Mana bu yerda to'g'ri ketamiz. Men Sabir O'yinxon, Qurbon viloyati Bisharif tumanidan. Kunlik internet to'plam xarid qilgandim. Smartfon yutib oldim. Men rasmiy shaharimizda Olmazor tumanidaman. Borga baraka institutida qatnashib, tizim yutib oldim. Men mana boriga baraka video o'yiniga tomoshabin sifatida tashrif buyurib, changizga shukr oldim. Sizlarni tashrif buyurib. Assalomu alaykum. Men Umar Vazirto'zaman. Surxondaryo viloyati Qiziriq tumani Xalqobod mahallasidanman. Men boriga baraka ishtirokchisiga aylandim. 3 ta bitchani yutib olib, sohibi bo'ldim. Zo'r TV telekanali boriga baraka kelishovsi biz jonli efirdamiz. Oqshom xayrli bo'lsin. 22 mart 2024 yil Navruz ayyom barchaga muborak. Aizlar, o'yinimiz bosh homiysi Amat savdo belgisi Amat mahsulotlarini xarid qilasiz, chekin o'chirib promo kodni 7889 raqamiga yuborishingiz kerak bo'ladi. Agar siz Mobius yoki Ucell abonenti bo'lsangiz, 5560 qisqa raqamiga 7 raqamni yuborib, bir kunlik internet paket xarid qiling. Bu bitta imkoniyat degani. Nasib etsa ishtirok ketas. Ko'rsatuv yakunigacha agar bir kun internet paket xarid qilsangiz, sizga smartfon sovg'a qilamiz. Xudo xolsa agar raqamingiz chiqsa. Lekin bir narsa eslatib o'tmoqchiman, hurmatli kichik tadbirkorlar. Bizda bog'langan yurtdoshimiz bor ekanlar, ya'ni ular Samarqand viloyatidan Amat savdo belgisi mahsulotda xarid qilib, kichik-kichik sovg'alardan yutib olgan. Assalomu alaykum.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zo'rta va telekanali boriga baraka telishovsi. Ismim Muzaffarbek, familiyam Mirzabekov. Tanishsak. Assalomu alaykum. Zo'rga yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Samarqand viloyati, Urgutdan. Urgutdan. Jonibek. Bu o'sha Jonibek. Bu o'sha Jonibekmi? O'sha zo'r TV'dagi Jonibek. İştirak etkenler, ayollar iştirak etkenler. Esladiklerim Jonibekki. Şu yigitdi, dokonlar bor. Butun Urgutga mahsulot yetkazib beradigan mana shu yigit bo'ladi. Jonibek. Labbay. Siz yangilikdan xabaringiz bo'ldimi? Yangilikdan suyunchidanmi? Ha, suyunchi. Bugundan. Bugundan boshlandi. Bugundan boshlandi suyunchi aksiyasi. 1000 ta yig'saysiz, sizga bitta smartfon beramiz. Rahmat. Hozir eshitdim. Endi Jonibek, mana qarang, siz do'konni o'zingizniki demda, amatdimda olasiz-da, ke, bugun yog' uchirib qo'ya qoling, bugun bekorchiman deysiz, yog' uchirasiz-da, yuvrasiz, bu yoqqa qo'yib qo'yasiz. Ke, bugun vafli uchira qoling deysiz, vafli uchirasiz. Do'kon o'zingizniki-da. Nima sovg'a chiqdi sizga? Ali SMS nima keldi javob? Men bilaman nima kelganini sizga. Dazmol chiqdi. Nima amat mahsulotlaridan dazmol. Dazmol aytasiz. SMS tabriklaymiz. Ahmad mahsullardan dazmol yutib oldingiz deb keldi qachon? Ha, bitta dazmol yutib oldingiz degan SMS keldi. Ha. Boshqa SMS kelmadi. Alo. Alo, ishtirokman, Muzaffarga. Demak, Jonibek, siz anov yangi boshlangan suyunchi aksiyasida ishtirok eting. Bilaman, siz juda ham zo'r tadbirkor yigitsiz, juda ham faolsiz bunaqa narsalarda. 1000 ta promokodni yig'ib qo'ying. Jo'natganingizdan keyin o'sha qog'oz sticker yig'ib qo'ysangiz, 1000 ta bo'lsa bitta smartfon beramiz. Bo'ldi, Muzaffar aka. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Xo'p, azizlar, hurmatli tadbirkorlar, sotuvchilar, sizlarga ko'rsatib qo'ysam, mana bu yerda o'zi 2 ta sticker bor, tepasida esa suyunchi deb yozib qo'ygan sticker bor. Aynan mana shu suyunchini shunda ko'chirib olishingiz kerak bo'ladi. Bu ham lapshaga qo'shib, mana ko'chirsa bo'lar ekan, mana. Ko'chirib olasizlar buni. Bunda yirtib olasiz-da. Mana bunda chiqadi alohida bo'lib. Keyin mana shu aynan suyunchi degan yozuvni o'chirib bizga 7889 raqamiga yuborganingizdan so'ng buni saqlab qo'ying. Xuddi mashinadan 1000 ta yig'sangiz, bitta smartfonning egasi bo'lasiz. Ana shunaqa gaplar. Xo'sh, eslatib o'taman hurmatli tadbirkorlar, agar siz Amat Savdo belgisi bilan hamkorlik qilish niyatida bo'lsangiz, ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Demak, 95 kodi bilan 908-2020. Aytib o'tganimizdek, kichkinagina bir do'kon aynan Amat Savdo belgisi mahsulotlaridan oyiga 10 million so'mgacha daromad qilyapti. Hamkorlik qiling, siz ham do'koningizda Amat Savdo belgisi mahsulotlaridan bo'lsin. Xursand bo'lamiz, ham qishloqlarni, mahalladagilarni, tumandagilarni xursand qiling. O'yinimiz davom etadi. Keyingi ishtirokchimiz esa Mobius abonenti hisoblanadilar. Qashqadaryo viloyati Qarshi tumanidan tashrif buyurganlar. Zikirov Ro'zimurod. Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Tomoshabinlar uchun o'zingizni tanishtiring. Men Qashqadaryo viloyati Qarshi tumani Zikirov Ro'zimurod. Oilam, singlim, qizalog'im va mahalladoshim bilan tashrif buyurdik. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Necha yildan beri siz Mobius abonentisiz? Mobius abonenti 2022 yildan boshladim. Demak, 2 yildan beri. 2 yildan mobaynida, lekin bu o'yinga 2018 yildan beri qiziqasiz. Qiziqasiz. Grafisdan olib tashlab borardim. Grafisdan. Demak, siz SMS bir kunlik internet paket xarid qildingiz? Albatta. Promo 5560 raqamidan sizning raqamingiz chiqdi, sizga qo'ng'iroq qildik. Siz bilan ishtirok etamiz. Hozir bizga generator taqdim etsalar, hurmatli rejissyorlarimiz, prodyuserlarimiz, mana shu tugmachani bosib bering, Ro'zimurod. Keyin ko'rsatuv ishtirokchisini aniqlaylik. Demak, 88 kodi bilan 984-03-02. Hozir qo'ng'iroq qilishadi. O'yin shartini tushuntirib o'taman. 24 ta tugmacha, 24 ta katak va 24 ta sovg'a. Nechtasiz ham shuncha tugmachani bosasiz, xohlaganingizni. U sovg'alar chiqib ketadi. To'xtamurod degan otabek chiqishadi, sovg'a taklif qilishadi. Olsangiz o'yin to'xtaydi.
oxiri ishkisiz, ikkita tugmacha bittasini tanlaysiz, shu tanlagan tugmachdagi sovg'a sizga bo'ladi. Qiynamasa, omadsizga yor bo'lsin. Ro'zimurod qo'llab turinglar aziz tomoshabinlar. Boshlaymiz. Boshlanishga ixtiyoriy ikkita tugmacha. Mana shu ikkita sovg'a birinchi bo'lib chiqib ketyapti. Marhamat. Labo boshlanishiga. Boshlanishiga labo chiqarib yubordilar. 20 million so'mlik voucher. Mashinadan boshlaydi. Lekin 12 bilan tamas turibdi. Ey, boriga baraka 5 ta tugmacha bosing. Hozir tugmachalar ko'pligida yaxshi, tanlov bor. Tugmacha kabaygandan keyin tanlovga ham o'ylanib qolasiz. 3'te, 4'te, 5'te, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5'te. Marhamat, Nigidaxon. $15 million so'mlik voucher. Yirik-yirik. Pulli voucherlar chiqib ketyapti. Salfetka chiqib ketdi, bo'lakanu. Damas chiqib ketdi. Onyx turdi. Labo bilan Damas ketdi. Uchtasi birda maishiy texnika. $30 million so'mga ochir. Yaxshi. Faqat yiriklar chiqaramiz. Bizda ishtirokchimiz borlar, keyin ko'rsatuvni uchta gaplasha olamiz. Keling ustoz, keling otabek. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alo. Yo, menda aloqa uzilib qoldi. Sizlar gaplasha ola qoling. Men gaplasha olaman. Keling, keling ular. Keling. Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Zo'r TV telekanali boriga baraka kelish bo'lsin. Ismim Muzaffarbek, familiyam Mirzabekov. Tanishsangiz, ismingiz? Muzaffar aka, ismimiz men Hikmatullo Anjondan. Anjondan, Anjon qayerda? Anjon shahardan. Shahardanmi? Signal ham perevaldan borgacha sal kech qoldi. Xo'p, siz qaysi kompaniyaning abonentisiz? Mobil. Mobius. Necha marta internet paket xarid qildingiz? Internet paketni men emas, bolalarim xarid qilgan. Toshni bilmayman. Ha, bolalaringiz. Bolalaringizga bergan, sizlar xarid qilishgan. Raqam chiqdi. Sizni taklif qilamiz. Kelasi juma oqshomi kutamiz, Xudo xolasa. Rahmat, Muzaffar aka, Xudo xolasa, boramiz. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat, rahmat, rahmat. Temiro kelyapsiz. Bitta televizor so'lab turing. 5 million so'm pul 10 cho'ntagingizga sovolasiz. Nimaga ishlatishini ham aytmadingiz. Bitta smartfon. 3'te bo'ldi. Yana aytaymi? Ko'p aytardim. Yo'q, yo'q, hali kamki. Ha? Bitta noutbuk ham qo'ydim mana. Ana. Bo'ladimi? Tog'alar saxiy bo'ladi-ku, sizda ham Murod bor, bizda ham Murod bor. Meni Murodimni qo'yvoy, o'zingizni o'ylang. Tog'adiganman-da. Siz to'xtab turing-da, to'xtam Murod aka. Akajon, nima bo'ldi, kelishdingizmi ustoz bilan? Sal kamroq. Bu kamlik qildi, keling bu yoqqa, bu yoqqa keling. Assalom. Mayli ustoz. Ha, olib bor o'tkazish yoqqa. Yo'q, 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 biz gaplashamiz-da. Aka, maydalashmayman, dangal qilib aytaman akajon. Bitta. 10 million. Yaxshi bo'ldi. Bo'lmadimi? Dangaldan, dangaldan, dangal. Dangalga o'xshamadimi? Ne qapki? Ha, yo'q. Bo'lmadimi? O'zim gaplashaman. Aka, lekin bekor qilyapsiz bu odamga. 10 million. Soat 8 dan keyin uje aldaydigan funksiyalar ishlashni boshlaydi. Yo'q, 10 million nima o'zi? Pulmi? Pul, pul. 10 million odam berib olmaymiz pulni. Moshinalarni mensiyapti, hozir buni chiqarib yuboradi ishlasa. Nima qiladi 10 million? Uyga kerakli narsa kerak-a? Kerakli. Nima kerak uyga? Birinchi tinchlik kerak. Ishlik. Ha? Bu nima kerak eting? Aytingqa, taklifni bering. Yo, uyga nima kerak, voy? Men siz uyda yashamaymanmi?
Bitta 12 kerakda to'g'rimi aka? Ha. Yo endi asfal qilingan ko'chalar. Ko'chalar asfal qilingan. Unda bo'ladi-yu, lekin boshqa mashina bo'lmaydimi? Boshqa mashina bo'lsa? Abiza, shu albatta shu 12 bo'lish kerak. Ha. Boshqa mashina bo'lsa-chi? Taklifingiz yaxshi kelyapti. Masalan, kir yuvish mashinasi bor. Ustoz, sizni bunaqa mayda juda sovg'alaringizga Ro'zmurod Yoziyeva deydi. Bu odam butun Qashqadaryoga yem tarqatadigan odam. Fermerlar eshigining tagida mana turadi. Biz iltimos bizni mahsulotni oling deb o'tiradigan odam. Hozir televizor haladi. Hayotda ko'rmanglar. Pul bilan gaplashamiz. To'g'rimi aka? Yo, o'ynab ko'rasizmi? Taklif bering. Bo'lmasa o'ynang. Beringlar. Taklif. 10 million aka. Berdim-ku taklif. Qo'shingda endi. Bitta o'ynab ko'ring. Men shogirdim, men bilan gaplashavering. Men aralashmayman. Siz bu yerda o'tirib turing-da, ustoz. Yo, yo, men bu yerda o'tiraman. Kelishamiz zo'r bo'ladi, aka. Davom etamiz, ixtiyoriy 3ta tugmacha. To'g'ri bossinlar. Ha. Men 3tani bosmasam. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mengacha o'zim bosib turaman. Ha. Mayda-mayda sovg'alar ketkizishimiz kerak-da, Ro'zmurod aka. Annigina xon. Ha? Ha? 5 million so'mlik voucher. Yomon emas, yomon emas. Keyingi sovg'a. Skuter. Bizga skuter kerak emas edi. Yaxshi edi, bir qop yem ortib olay. Bu tarafi ham bor edi, lekin dag'i ham bor. Dastavka xizmat. Dastavka xizmat. Buni eslab qoldim, Ro'zmurod aka. Televizor, juda ham zo'r. Sovg'a taklif qilasizmi, Otabek? Muzaffar ko'proq bostirlar, yaxshi ko'r, men qiziqib ketdim hozir. Bo'l, bo'l, men o'zim bosib turay-a. Ja tomosha qilishli ekan. Gugurt 2 million so'mlik voucher, smartfon, planshet, tikuv mashinasi 3 million so'mlik voucher, havo sovutgich, kir yuvish mashinasi, noutbuk. 5ta tugmacha bosing. O, ana. Mayda chiptalar chiqarib yubordik. Bir. Bosing aka. Sanang, sanang. 2ta bo'ldi. Bos, 2ta bo'ldi. 3. 4. 4ta bo'ldi. 5ta. Ana. Lekin yaxshi narsa o'ylab topdilar, qara. Lekin men aniq bilaman bugun tepadagi uxlamaysizmidagilar uxlab qolishdi hozir. Bizni kutib. Hannigina xon, planshet chiqib ketdi. Kerak emas edi-ku bizga, to'g'rimi, Ro'zmurod aka? Kerak emas edi-ku. Qani, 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 Hannigina xon, bizga qani mana shu narsa? Kir yuvish mashinasi. Kerak emas edi bizga. Biz mana 12-simiz turibdi-ku, to'g'rimi? Akajon, men yoningizdaman, xavotir olmang. Bir qali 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 hayajonlantirmayingina xon bizni. iPhone 15. Sal qo'llab turamiz qarsanglar bilan. Sizlar ha, ustoz. Biz mashinaga qarab ketyapmiz hozir. Men uydagilarimdan biriga o'tiribman-ku. Ha, zerikib qolishmayapmiz. Google chiqsa qasa chalamiz. Ha, bo'ldi, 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 chidarli. Qani. Ana shu gugurtmi, nima u? Ustoz, siz aytib turing, nimalar chiqishini siz aytganingiz to'g'ri kelyapti og'ir paytda. Nafasingiz o'tkir ekan deysiz. Nafasingiz o'tkir ekan. Tropik tur sayohati chiqib ketdi. Lekin sayohatga borib kelardik-a, Ro'zmurod aka bilan. Taklif berasizlarmi? Taklif beraymi akajon? Eshitaylik. Bering. Ancha yengillab qoldi, yomon emas. Gugurtlar ketdi mana, salfetka. Sayohat chiqib ketgani bir aylanib tropik joylarga sayr qilgan yaxshi. Qani? Nimaga kelishamiz aka? Nima taklif beray? Eshitaylik. Yaxshisan-a? Yaxshisan. Dangal kebob. Nimani yaxshi? Taklif yaxshi. Nima yaxshi? Yaxshi taklif. Yo. Endi mazza qilib o'ynayotgan paytda ne unaqa bo'lasizlar-ya? Yo, bitta taklif berib ko'rmaymi? Zo'r tomosha qilib turdimmi? Endi Ro'zmurod aka bir taklif berib. Kayfiyatni ham buzdinglar. Bo'lmasa o'zingiz gaplashing bir. Men gaplashmayman. A, men gaplashsam bo'ladimi? Ro'zmurod aka, nima qilamiz? Taklif beraman, o'ynaymiz, nima qilamiz? Eshitaylik. Ma'qul kelsa. Bo'ldi, bo'lmasa men eshiting. Bizda bitta taklif bor. Xo'sh. Bitta
10 milyon pul. Oldu şu 10 milyon pul. On milyon pul da bu. On milyon pul. Ustaz, yaxshi taklif bu. Rodi bratiga, nima deysiz? On milyon pul. Sal o'xshamayapti. Yo'q, o'xshamayapti. O'xshatolmadimmi? Ha, o'xshatolmadingiz. Mayli, mayli, bir o'ynab ko'ring bo'ldi. O'xshagan qanaqa bola? O'xshatolmadilar kishi. Ha? Nish. O'xshagan qanaqa bola? Taklif beraymi? Qani bir investitsiya. Bo'ldi, jang, bozor ko'rganmiz. Aka aldab qo'yadi. Ya aldamayman, mayli. Umuman aldamayman. Bitta smartfon. Ko'zlariga qaramang. Sizlar ham o'tirib qo'ylab. Bitta havo sovutgich. Bilasizmi? Hop. Yana bitta zo'riq. Hali yo'l kiray, xarajatga 2 million so'm qo'shdim yana. Ya ya. Bo'ladimi? Ha. Ey, kamayib ketdimi? Kamayib pastga qirib tushib boryapti qistamga. Men qabatini bilib turibmanli. Hozir bir past turib pastga tushish sizni rohati yo'q qolish mumkin-da. Bitta televizor ham qo'ydim. Ustoz, yaxshi. Bitta televizor ham qo'ydim mana. Ana. Endi sal yaqinlashdi. Ha. Otabey. Oho. Mana ko'rdingmi? Ha, mashinaqa bo'ladi. Yaxshi odamni darrov ko'nadi. Kundizmi? Ko'nganlari yo'q. Yaxshi odam emas ekan. Men bilmadim uni. Menimcha ular yaxshilar, siz yaxshi emasligingizni bilib qoldilar. Men televizor qo'ydim 4-inchisiga. Ha? Nima deysiz? Haligi lapshangiz qolgani qoladi, yuring. Vaqti bo'lib qoldi, doktor aytgan payt. Ketdik. Yo'q. Aka, o'ylang, mashina yutasiz. Oxirgacha yemadik-ku. Oxirgacha yemadik-ku. Bo'pti. Bitta panoramada. İhtiyari torta tugmacha. Torta shu ikkitasini bo'lsa. Ha, mayli. Yigit kishini so'z yerda qolguncha bu qan shoxsinsin deydi-yu. Ikkita bosing, mayli. Beshtasi birda maishiy texnika chiqib ketdi. Sovutga chiqib ketdi. Bitta tugmacha bosing, oltita sovg'a qolsin. Niginaxon, mana shu sovg'ani ham chiqarib yuboryaptilar. O'n million so'mlik voucher chiqib ketdi. Ikkita tugmacha. Ikkita sovg'a chiqib ketadi, to'rtta qoladi. O'nik chiqib ketdi. Bu Rozi Murat emas, O'zi Murat ekan. Kim sovg'a? Nima chiqib ketishini ko'raylik. Noutbuk chiqib ketdi. Bering. O'zi Murat yaxshimi, To'xta Murat yaxshimi? Sovg'a beraymi endi? Qattiq olaman. Otabek. Sizni otingiz bekorga To'xta Murat emas ekan. Sizni vaqtida to'xtatish kerak. Sanga qolgan sovg'alaring bo'lsa et. Men tirim kelmayapti. Men aka haligi Et, et. Aka bitta o'yining nima chiqarkin bir ko'raylik. Keyin men o'zim zo'r taklif beraman aka, sizni xafa qilmayman. O'yining-da hozir. Ha, ko'raylik. Hozir men bitta nima taklif berishdan o'ylanib qoldim-da. Ikkita tugmacha bosing, ikkita sovg'amiz qolsin. Marhamat, Niginaxon, chiqib ketadigan sovg'alar. Mashinasi chiqib ketdi. Kim million so'mli voucher. O'zaki tikuv mashinasi uyda u kim tikadim kerak. Smartfon bilan 3 million so'mli voucher qoldi. Yo, rosta Rozi Murat aka. Tikuv mashinasi bitta smartfon yoniga qo'shilib. Barakam aka.
Ne madem koydun? Bir de tıklı makinesi, bir de smartfon dedim. Ne dedin? Kolu da cengi ya. Ro'zmurod hozir bitta tugmachani bossangiz shu sovg'a sizniki bo'lardi. Agar rozi bo'lmaganingizda Otabek Mirza xolos taklif qilgan sovg'a. Hozir bir daqiqa tugmachani bosib bitirasiz-da. Aynan ko'rsatuvni boshida biz aytgan edik yurtdoshlarimizga QR kodni skaner qilib oling deb. Skaner qilgan bo'lsangiz sizga televizor sovg'a qilamiz degandik va 5560 qisqa raqamiga bir kunlik internet paket xarid qiling, 7 raqamini yuborib degan edik, smartfon sovg'a qilamiz degan edik. Demak, hozir birinchi bo'lib bizni sovg'amiz bu QR kodni skaner qilgan yurtdoshlarimizga televizor sovg'a qilishimiz kerak bo'ladi. Tasodifiy raqamli generatorimizga taqdim etsanglar, shu tugmachani bosib berasiz. Demak, televizor undan keyin smartfon sovg'a qilamiz. 93 kodi bilan 317 11 81. Aynan mana shu raqam egasi televizor yutib oldilar Zo'rtovay telekanaldan. Va hozir endi smartfonni ham taqdim etsak bo'ladi, sababi ko'rsatuvni boshdan bir kunlik internet paket xarid qiling siz Ucell yoki Mobius abonenti bo'lsangiz deb aytgan edik va yurtdoshlarimiz menimcha uyda o'tirib bir kunlik internet paket xarid qilishgan va biz smartfon egasini aniqlaymiz. Tugmachani bosib bersangiz. 97 kodi bilan 692 19 95 ularga smartfon nasib etdi. Bitta tugmachani bossang shu sovg'a sizniki bo'lardi. Ro'zmurod Ajdar boriga baraka televizorisi ishtirokchimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi tumanidan tashrif buyurgan Ro'zmurod Otabek Mirzaxolov tomonidan taklif etilgan kiriyotgan mashina hamda smartfonni olib o'yinni to'xtatdilar. Agar to'xtatmaganlarda mana shu sovg'a egasi bo'lardilar. Bu sovg'a smartfon. Bu yerda esa bizni 3 million so'mlik voucherimiz qolardi agar adashmasam. Ha, xuddi shunday. Oilman. Bizda televizor yutgan yurtdoshimiz bilan aloqa bor ekan, tanishib ko'rsak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zo'rtovay telekanali boriga baraka televizorisi ismim Muzaffarbek, familiyam Mirzabekov. Siz ekranda QR kodni skaner qilgan ekansiz. O'zingizni tanishtirsangiz. Ismim Bahodir Togatarov. Navoiy viloyatidan. Bahodir Togatarov. Navoiy viloyatidan. Skaner qilgan ekansiz. Sizni tabriklaymiz Zo'rtovay telekanalidan. Siz televizor yutib oldingiz. Hozir qizlarimiz bilan yana bog'lanishadi, sovg'ani olib ketish manzilini tushuntirishadi. Rahmat kattakon, salomat bo'ling, buyursin televizor. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Yaqinlarga salom tabrigingiz bo'lsa, mana shu yerda kameramiz turibdi bemalol. Ro'zmurod. Albatta, butun O'zbekiston ahliga salom, otajonim, onajonimga, mahalladoshlarimga. Boya Otabek aka noto'g'ri so'zlayotdilar. Ishxonada ishchi bo'lib ishlayman, ishchi vazifasida. Endi bir narsa bor-da, Ro'zmurod. General bo'lishni orzu qilmagan askar askar emas deyishadi. Bo'ling iloyim. Qahramon aka, Farhodjon, Ozod, omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Mahallamizga salom. Salomat bo'ling, sog' bo'ling, rahmat. Butun ijodiy jamoamizga va mehmonlarimizga kattakon rahmat. Mehnatingizga va ketkazgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar degan umiddaman. Nasib etsa bir haftadan so'ng Zo'rtovay telekanalida boriga baraka televizorida sog'-salomatlikda, bag'ri butunlikda yana diydorlashamiz degan umiddaman. Ungacha esa albatta o'zingizni ehtiyot qiling va hamisha sog' bo'ling. Amat yog' mahsulotlarini xarid qiling, 7889 raqamiga SMS qilib yuboring.